Barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Ixtiyor Mamadali. Ko'rishib turganimdan xursandman, o'rtoqlar. Bu mani yangi YouTube kanalim. Угры chiqqan ekanman aytgan ozgina. O'rtoqlar, sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Ijtimoiy tarmoqda mani ustimdan kulishibdi. Ikkita просмотр mi? Bitta просмотр mi deb. Xo'p, o'rtoqlar. Men просмотр uchun ishlayman endi. Siz хует qilasiz. Siz вообще borku нереальный просмотр lar ko'rasiz. Ixtiyor Mamadaliyev ishga kirishadi, o'rtoqlar. Do'stlar, mani поддержка qilib, layklarni bosib, shu videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin bitta obuna tugmasini bosib qo'ysalaringiz, men sizlarga har kuni kayfiyat ulashishda charchamasdan, tolmasdan, holmasdan, o'rtoqlar, harakat qilishga. Ja so'z berib, va'da berib yuborman, o'rtoqlar, harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Sizlar bilan Ixtiyor Mamadaliyev, Toshkent viloyati Bekobod shahridan, 30 yoshda, 1996-yilda.